Buni shashlikda yarabda qo'yib beraymi? Ha? Uchinchisini yeyapsiz, ha? Yevorasizmi shuni ham? Yashang. Siz ikkitani yeb bo'lyapsiz, ha? Ikkinchisini yeyapsizmi? Yashang. Bunaqa ham yeysizmi? Yemaysizmi? Ha, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Mana meni ullarim hozir ikkitani urib bo'ldi, ha? Ha, Bilolbek, ikkitani urib bo'ldi, ha? Doktorga ham borib keldi. Bunaqa soklardan ichdi. U yerda avtomatlar turibdi, ona. Avtomatlarni olib berdim men ullarimga, ha? Mashinalarni olib berdim, ha? Ana, mana bu yerda mana bola uchinchisini yeyapti. Hozir yevoradi. Hozir yevoradi. Hozir yevoradi bu bola. Ibrohimjon qarab. Qarab qo'ying, nechta yedingiz? Keladigan bolalar kelsin, bo'lmasa kelmasa ham. Ha, aytib qo'ying, u qo'l bilan emas, o'zingiz og'zingiz bilan. Uchta yedingizmi? Joningizdan o'zim do'lim. Mana, mana bola. Bilol, mazza qilyapsizmi uni? Yashang, yashang otam, yashang, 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 yashang. Nondek aziz bo'ng o'lim, nondek aziz bo'ng o'lim. Mana bola ham nondek aziz bo'lsin. Nima olib beray yana? Bo'ldimi? Hammasi zo'rmi? Bo'ldi. 3000.